AQSh tarixidagi eng yosh va sevimli prezident Jon Kennedi nega otib tashlandi? Rasmiy xabarlarda qotil yolg'iz harakat qilgani aytiladi. Ammo asl sababni uning cho'ntagidagi boshqacha dollardan izlash kerak. Fojiadan atigi 5 oy oldin Kennedi o'ta qaltis hujjatni tasdiqlagan. Bu tarixda ijroiya buyrug'i raqam 11110 nomi bilan qoldi. Mazkur qog'oz Federal rezerv uchun haqiqiy dahshatga aylangandi. Maqsad oddiy emasdi. Prezident davlat pulini xususiy banklar orqali emas, hukumatning o'zi bosib chiqarishni talab qildi. Shu tariqa muomalaga oltin bilan ta'minlangan AQSh notasi kirib keldi. Bu esa Federal rezervning bankrot bo'lishini anglatardi. Bank egalari sarosimaga tushib qolishdi. Chunki yangi tizim ularni trillionlab dollar foydadan mahrum qilishi aniq. Kennedi bu harakati bilan ularning tomog'iga pichoq tiragan edi. 1963-yil 22-noyabr Dallas prezident korteji burilishga kirishi bilan 3 ta o'q ovozi eshitildi va Kennedi hayotdan ko'z yumdi. Lekin eng qizig'i hali oldinda edi. Yangi prezident Lyndon Johnson qasamyoddan so'ng nima qildi deysizmi? Urush e'lon qilmadi. Aksincha, darhol Kennedining 11110 buyrug'ini bekor qilishga shoshildi. Marhum prezident chiqargan pullari esa tezda yig'ib olinib, yo'q qilindi. O'sha kundan beri AQShning hech bir prezidenti Federal rezervga qarshi chiqishga jur'at eta olmadi. Tasodifmi yoki ibratli jazo? Dollarning yashil rangida aslida prezident qoni borligini ko'pchilik bilmaydi. Albatta, bu shunchaki bir faraz. Asl haqiqat qanday bo'lganini yagona yaratuvchi biladi. Lekin tarixning bu kabi jumboqli sahifalari sizga qiziq bo'lsa, bizni kuzatib boring. Fikringizni izohlarda kutamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.